Siz uchun ham, Neft uchun ham o'yin boshlandi. Paxtakor boshlab beryapti dastlabki daqiqa. Hozir ko'ryapmizki, Paxtakorda Flamarion adashib, hozir yaxshi zarba, yana bir urinish. Darvozabon ketma-ket ikkita seyv qayd etyapti. Zaxirada edi. Flamarion demak asosiy tarkibda harakat qilyapti. Hozir aniqlab olamiz aynan kimning o'rniga. To'g'ridan to'g'ri to'p darvozaga yo'llanmoqda. Hozir chiziqni kesib o'tdimi yoki yo'qmi? Takroran ko'ramiz. Yo'q deyapti Nazarov. Kutmagan edi. Nazarov qaytaryapti. Keyin to'pni darvozaga kimdir yo'llab kiritib yuborganida, balkim hozir mezbonlar hisobda oldinga chiqib olardi. Harakat yozib qo'yamiz. Hozir Muhammad Anas Hasanov to'pni o'zidan uzoqlashtirib yubordi. Hamraliyev kurashmoqda. Haydarovga nisbatan esa foul sariq bilan jazolanadi. Hojimat Erkinov Muhammad Anasdan to'g'ridan to'g'ri darvozaga zarba noaniq ketdi. Oldinga yetkazib beryapti. Javohir Husanov zo'r to'pni saqlab turibdi. Zarba! Qanday imkoniyatni o'ziga yaratib olyapti. Javohir Husanov faqat zarbaga biroz aniqligiga tushmadi. Va birinchi taym yakuniga yetmoqda. Firdavs Norsafarov taymni yakunlab berdi. Ajoyib raqobat mana. Mana e'tibor qarating. Javohir to'pni qabul qildi, raqibni aldadi, keyingisini ham aldadi, chap oyoqqa to'pni to'g'riladi va tepdi. Juda yaqin kelgandi hisobni ochishga, ammo noaniq ketdi uning zarbasi. Hakam ruxsat berdi. Ikkinchi bo'limni Qo'qon 1912 boshlayapti. Holat Alijonovda yaxshi zarba bor, yaxshi texnika bor, chiroyli gollarni ko'p uradi. Turg'unboyev, Aziz tepadimi? Tayyorgarlik ko'rdi. Zarba yomon emas, faqat noaniq. Aziz Turg'unboyevdan qarayapti, oldinga to'pni yetkazib bermoqda. Alijonov to'xtatdi, hudud bor. Qoyil, aniq pas, zarba ham bor Aziz Turg'unboyevdan. Noaniq. To'pni qabul qilishi, ochilishi, pas berishi. Allaqachon uning darajasi Super Ligadan o'tgan legioner sifatida yaxshi chempionatda o'ynashga tortadi. Yana bilmadim. Hozircha Paxtakor. Ibragimov uzoqlashtirmoqda to'pni jarima maydonidan. Andro yaxshi pas. Haydarov bosh bilan zarba yo'llashga harakat qildi. Fazliddinov 21-raqam ostida markaziy yarim himoyasida to'p tepadi. Bashar Resan esa jamoasining hujumini mana bunday davom ettirdi. Ajoyib pas, hujumni davom ettirish mumkin. Hamdamovdan zarba va Isoqov qutqardi. Hozir uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi bo'lish uchun da'vogar, balkim eng yaxshi bo'lar ham yakunda Azizxon Isoqov agar jamoasi darvoza daxlsizligini saqlab qola olsa. Qo'qon 1912 oldingi turda Flamarion, Alijonov, Flamarion hujum tezlashmoqda. Ibrohim Ibragimov yetib bordi. Aniq pas bermoqda. Zarba yo'llandi va super sev. Azizxon Isoqov hozir nima qildi? Yaqin burchakka kelayotgan to'pni qaytaryapti Isoqov. Bu gal Ibragimov barchasini to'g'ri bajardi. Chiziqda yaxshi o'ynadi. Aniq pas bermoqda. Paxtakor esa qarab turmayapti. Hujumlarni davom ettirmoqda. Endi himoyachilar darvozabon kech qolgan holatda jamoasini goldan qutqarib qolishyapti.
Bugun Farg'ona birlashdi. Hozircha ayni holatda Qo'qon 1912 chempionlik uchun kurashda. Soniyalarni ham qo'shib beradi. So'nggi hujumni yana ko'raylik. Qarang. Yaqin burchakni yopayapti. Flamarion bo'sh qoldirilgan edi mana. Yaqin 2-3 metrda hech kim yo'q Flamarionni qo'riqlaydigan. Faoliyatidagi eng yaxshi o'yinlardan birini o'tkazmoqda. Mezbonlar esa hujumga o'tishmoqda. Muhammadanas Hasanovga nisbatan qoida buzildi. Hakam ruxsat bermoqda. Zarba yo'llandi va Nazarov to'pni ushlab olyapti. Raqib jarima maydonida. Nazarov kelmadi, lekin himoyachilar to'pni uzoqlashtiryapti. Zayd Taqsin maydonda yotibdi. Tekshirib ko'riladi albatta. Penalti tekshirilmoqda. Ana sizga yakun. Hakamning o'zi bo'ldi. Qadrli do'stlar, VAR hakami To'rabek Suyunov to'liq bosh hakamning qaroriga qo'shildi, ya'ni penaltiga asos yo'q deb topayapti.